Ketdi, ketdi, mana 10 ta фура da yuk. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Namanganda mashhur ustalardan biri Azizbek ustaga hozir biza 3 komplekt agregat yuklab beryapmiz. Hozir o'zlaridan intervyu olamiz. Assalomu alaykum, Azizbek aka. Hozir qayerga ketyapti, aka, bu? Qaysi obyektga? Samarqand viloyati, Samarqand tumanida obyektimiz bor, o'shanga montaj qilamiz, xudo xohlasa. Montajga, xudo xohlasa. Samarqandga bu yil o'zida nechta ketdi, aka? Xudo xohlasa, bir 15 tacha ketdi. Ketdi. Xudo xohlasa. Aka, ishingizga rivoj. Rahmat. Bundan ham yaxshi anaqa natijalarga erishib, zo'r usta bo'lib keting. Bundan ham zo'r usta, o'zi zo'r ustasiz, bundan ham zo'r bo'lib keting, aka. Bemalol, agar sizlarga ham montaj qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol Azizbek akaga qo'ng'iroq qilsanglar, montajinglarni чётко qilib beradilar. Qanaqa, video montajmi? Yo'q. Video agregat montaj.